Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz Mostbet dasturidan ro'yxatdan o'tib, 4 million so'mdan 5 million so'mgacha bonus olishni ko'rib chiqamiz. Mostbet dasturiga kirganimizdan so'ng mana tepada registratsiya bo'limi turibdi sariq so'z bilan. Mana o'zi hali registratsiya qilmasimizdan oldin birdan bonus olasizmi deyapti. Mana registratsiya qilib bonus oling deyapti. 4000 yevro и плюs 250 FPS. Registratsiya qilib bo'lganimizdan so'ng olamiz. Tepada sariq so'z bilan P harfi turibdi. U registratsiya bo'limi, ruschani bilmaganlar uchun shuni ustiga bosamiz. И bu yerdan to'rtta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Ввод наклейки и telefon raqami orqali, email и, ну, VK, keyin Apple ID. Bizlar bir boshidan o'tishni boshlaymiz. Страна degan joyiga Rossiyada bo'lsangiz Rossiya или Ozarbayjon или Qozog'iston. Bizlar O'zbekistonni qo'yamiz. Qayerda bo'lsangiz shuni qo'yishingiz shart. И nomer ham to'g'ri kelishi kerak страна bilan. Promokod degan joyiga F666 yozamiz. И mana ustiga приметаni ustiga bosganimizdan so'ng mana kazino va games o'yinlarini ko'p o'ynasangiz, kazino va games o'yinlarini qo'yasiz bonus olish uchun yoki sport o'yinlarini o'ynasangiz, sport o'yinlari uchun. Bizlar kazino va games o'yinlari uchun olamiz. Mana уже bizlarga akkaunt ochildi. Akkaunt ochilgandan so'ng pastda telefon nomer ulasak bo'ladi. Telefon nomer ulaganimizdan so'ng ular o'zlari telefon qiladi. Oxirgi to'rtta raqam bizlarga kod bo'ladi o'shani. Kod so'raydi-ku, nomer yozgandan keyin kod boradi deydi. O'sha kod bo'lib keladi, ular telefon qilgan raqam oxirgi to'rtta raqami. Bu yerda способ пополнения. Bu yerda, ну, Humo bor, Uzcard bor, Visa bor. Ну, еще kriptovalyuta. Kimga, ну, qaysi удобный bo'lsa, shundan to'ldiraveradi. Bu balans to'ldirish. И tepadan uchta nuqtachani ustiga bosamiz. И mana 17 dan boshlangan, o'shani ustiga bosamiz. Keyin yana shu odamchani ustiga bosamiz. Bu yerdan ism, familiya to'ldirishimiz shart. Ну, nickname qo'yishimiz mumkin u yerga. Nickname не знаю, nima u. И дата рождения, tug'ilgan sanamiz, kunimiz, oyimiz. И bu yerga yana nomer olsak bo'ladi. И pochta olsak bo'ladi. И man boshida bergan parolni almashtirib, ikkita bir xil qilib mana pastga yozasizlar новый parolni. Bir xil bo'lishi kerak. И orqaga chiqamiz. И mana bu yerda bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Mana bonus. Promokodimizdan beriladigan bonuslar. Bonuslar ko'p. Pastida уже 6 million, 16 million, 24 million, yana 16 million, 8 million, 21 million, 14 million bonus olsak bo'ladi. Bu qancha ko'p depozit qilsak, и qancha kattaroq summada depozit qilib o'ynasak, bonus olishimiz shuncha oson. Mana hozir men bu bonusni olaman deyishim uchun balans to'ldir deyapti. Balans to'ldirganimizdan keyin mana 125 ming so'm bonus beradi сразу. Hammaga omad, promokodimiz F666. Telegram kanalimiz mana, yuklab olsangiz bo'ladi apkasini. Mailbet Football Uz описаниеga yozib qo'yaman, ссылкасini qo'yib qo'yaman. Hammaga omad.